Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Men sizlarga hozir elektrlarni yana bir bor qanaqa cho'miltirishi, to'g'ri cho'miltirish haqida sizlarga videorolik tayyorladim. Ko'pchiliklarning savollariga binoan mana ko'rsatlarim, nima chiqib ketib qolishdi. O'tgan safar sizlarga teshikli savatga o'xshaydigan idishda cho'miltirish ko'rsatib o'tdim. Hozir mana bunisi ham bir qulay usuli. Konteyneri krishkasi deb ular yopishib olishadi-ku. Xuddi shunaqa mana yopishib olgandek hamma ulitkalarni konteyneri krishkasiga qo'yib qo'yasizlar. Hozir urfi bilan sekin-sekin olasizlar. Iliq suv quyasizlar. Mana hozir iliq suv turibdi tagida. Qatti yopishib olgan. Xo'p, mana shunaqa qilib qimirdirasizlar. Endi ular suvchadi. Pas mana 20 minutmi, yarim soatmi bilan mana shunaqa qilib qo'ysanglar, suv ichib, suvga to'yinishgandan keyin yana konteyner, toza konteynerga solib qo'yasizlar, ovqatlarni solib, solib qo'yasizlar. Faqat suv iliq bo'lishi kerak. Mana bir-biridan olayotganingizdan ham ehtiyotkorlik bilan bularga munosabat bo'linglar, chunki toshlar juda ham nimjon bo'ladi. Shunaqasiga olasizlar bu go'zallarni. Bular retikulatalar, albinoslar. Chana головкаlarimni ham ko'rsataman. Bular gigantskiy ulitkalari. Juda ham harakatlari zo'r ulitkalarimni hammasini. Mana shunaqa qilib suv ichishadi bular, yaxshi ko'rishadi suvni.